Assalomu alaykum azizlar. Target xalqaro maktablardan yana bir o'ziga xos loyiha. Endilikda biz o'z o'quvchilarimiz va o'zimizning xodimlarimiz bilan Target tadqiqoti loyihasini joriy qildik. Bundan maqsad ko'pchilik muvaffaqiyatli insonlarni tarixini o'rganadigan bo'lsak, aynan eng muvaffaqiyatni cho'qqisiga chiqqan insonlar o'zlarining rejalarini, o'zlarining orzularini, o'zlari fantaziyalarida o'sha tasavvur qiladigan kelajaklarini boshqacha qilib aytganimizda qog'ozga yozib va uni etap-etap har bir qadam va qadam realizatsiyasini, ya'ni amalga oshirish qadamlarini belgilab borishar ekan, biz ham o'zimizning o'quvchilarimiz bilan aynan shu yo'nalishga o'tgan holda ularning ham maqsadlarini qadam va qadam amalga oshirishlarida yordam berish va ularga boshqacha qilib aytganda bu maqsadlarni eslatib turish maqsadida ham ushbu loyihamizni boshladik. Ushbu Target tadqiqoti loyihamizning bu galgi sonida mehmonimiz Target xalqaro maktablarining tinchlik filiali 9-sinf o'quvchisi Jamshidbek bo'ladilar. Jamshidbek, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Jamshidbek, keling avval kuzatuvchilarimizga o'zingizni tanishtirib o'tsangizda, keyin biz o'sha Target tadqiqoti savollarimizga o'tamiz, xudo xolasa. Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Mirzayev Jamshid, Target xalqaro maktabining 9-sinf o'quvchisiman. Jamshidbek, umuman Targetga kelganingizga qancha bo'ldi va bunga nima sabab bo'lgan? Shu haqda ozroq to'xtalib o'tsak. Targetga kelganimga 4 oy bo'ldi va bu maktab kelishimga sabab meni onam bo'lganlar. Va onam menga tavsiya qilganlardan keyin men bu maktabga keldim. I men bildim target tanlab adashmaganim. Demak, o'sha targetni tanlashingizda adashmaganingizga masalan sabab bo'lgan yo bo'lmasa shunaqa tushunchani olib kelgan 5 ta faktorni sanab bera olasizmi? Xo'p. Birinchisi bu liderlik atmosferi, ya'ni o'quvchilar xohlaydi, har doim birinchi bo'lib bo'lay deydi. Ya'ni hammadan birinchi o'rinda turaydi, xohlaydi. Eng zo'ri bo'lsa, xohlaydigan o'quvchilar. İkincisi bu ustozlar, ya'ni o'zining ishini yaxshi ko'radigan, professional darajada dars o'tadigan va o'quvchilar bilan tez chiqib ketadigan ustozlar. Uchinchisi bu o'rtoqlari, ya'ni bu o'rtoqlar maqsadi bor, o'sha maqsadga erishmoqchi. Ya'ni bittasi Harvardga kiraman deydi, bittasi MIT'ga deydi, bittasi Solbridge'ga kiraman deydi. Atrofimda mana shunaqa o'rtoqlar yuribdi. Mana oddiy maktabga o'xshab ketdi, kontrga deydigan bolalar yo'q deb ular. To'rtinchisi bu Tech Club. Tech Club bu IT sohasi, ya'ni IT, dizayn, robototexnika birlashgan bitta kompaniya. Ya'ni o'tda sizlar nima qilasizlar? Yo'qda bizda o'zimizda hammani guruhpas bor, u guruhda hamma proyekt qiladi. Masalan, deylik bitta guruhda sayt yasaydi, qaysidir klientga, bittasi bot, bittasi dizaynda Photoshopda nimadir qilib berish kerak bo'lsa, o'sha klientga qilib beradi. Ya'ni sizlar olgan bilimingizni o'sha yerda Tech Club'da amalda qo'llay olasiz. Amalda qo'llaydi. Ki tekinga emas. Adashmasam hozir tekin. Hozircha tekin. Chiqishlar praktikanda. Ya'ni keyinchalik tekinga emas. 5-inchisi bu uje xalqaro biznes treninglar. Ya'ni katta biznes treninglar. Mana Turkistonda uje 2 marta biznes treningda bo'ldik va 1 marta katta xalqaro biznes treningda bo'ldik. Global forumda. Global forumda bo'ldik. Turkiston sanoat saroyiga borganimda uje men to'g'risini aytsam shokda bo'ldim. Bunaq katta biznes trening ko'raman deb, lekin undan keyin uje global forumga borganimizda просто miya otildi. O'chib qoldi. O'chib qoldi. Ya'ni taassurot qanaqa bo'lgan? Umuman nimani kutib borgandingiz-ku, nima bo'ldi? To'g'risini aytsak, bir yarim soat biznes trening bo'ladi, keyin ketqizib yuborishadi deydi. Yo'q, lekin doskonalni o'rgatdilar. Hamma narsani, ya'ni passiv, aktiv, pulni qanaqa ishlatish kerak, qanaqa tejash kerak. Biz pul uchun emas, naoborot, passiv daxod bilan pul biz uchun ishlashini o'rgandik. Jamshidbek, qarang, masalan, hozir sizlar 9-sinfda bo'lsangizlar, o'z bu yog'i o'quv yili ham shu yarimlab qoldi. 10-11-sinf bor hali oldinglarda, ya'ni salkam 2 yarim yildan ko'proq vaqt bor oldinglarda. Ya'ni kelgusi o'sha 2 yarim yilda qanaqa planlar bor? O'sha har yil hisobida oladigan bo'lsak, masalan, bu yil oxirigacha o'zingizlarga nima maqsad qilib qo'ydingiz? I maktabni tugatguncha qanaqa maqsad qo'yiling? 9-sinf bitirganimda uje mana startup loyiham bo'lish kerak. Ya'ni maqsad startup loyiha ochish 9-sinf bitirgunimcha. Tech Club'ga o'xshagan. I 10-sinfga o'tganimda bor fokus IELTS'ga qaratish. Ya'ni startupim, IT'm ketaveradi, lekin baribir katta fokus IELTS'ga bo'ladi. 10-sinfni bitirganimda maqsadim IELTS olish. Kamida 8. Sertifikat 2 yilga beriladi va 11-sinfda men bemalol SAT'ga hamma fokusimni bera olaman. SAT'ni eng katta bari 1600 bo'lsa, 1550 olay deylik.
Hop, 1550 aldım. Yani hali 1 yillik sertifikatım var ALSK. Bu ikkala sertifikat bilan grant uchimga kafolat bor. Zo'r, endi Amerikada grant yutish haqida bizda ko'pchilik o'quvchilarimizda tushuncha bor, o'sha rejalarni qo'yib olishgan. Amerikani qaysi universitetiga kirishni maqsad qilib qo'ygansiz hozir? Mening maqsadim Amerikadagi MIT universitetini birinchi o'zbek talabasi bo'lish. Zo'r. Men shu hozir aytilayotgan rejalar, planlar, mana u maqsadlar deylik. Shular yozib olinganmi? Yozib olingan. Yozib, qay darajada amal qilinyapti o'sha qadamma qadam borishga, o'chalarni amalga oshirishda qay darajada amal qilyapsizlar hozir? IT sohasida men o'zim tuzib qo'ygan 9 sinf bitirguncha tuzib qo'ygan planlarim, ya'ni portfoliyamga taxminan 1-60 tadan ko'p anaqa sayt yoki botlar har xil narsalar qo'yish. Bu bir. Ikkinchidan, har kuni yangi kod, ya'ni bir 50 tadan ko'p kod yodlash va yana bot uchun Python bor, agar bilsangiz. Biz Pythonni tilni o'rganish ham qiyin, sal juda ham qiyinroq va o'sha tilni kuniga 100 tadan oshiq so'z, o'sha tilni o'rganishga 100 tadan oshiq so'z yodlash. I bunaqa etap-etap, ya'ni 9 sinfni bitirgunimcha yodlasam, ya'ni 9 sinf kelganda men bilaman, shu meni tajribam, so'z boyligim, bilim praktikam katta bo'lishini juda ham yaxshi bilaman. Bu 2,5 yillik o'sha qisqa muddatli rejalarga to'xtaladigan bo'lsak, juda ham ajoyib. Jamshid, masalan, yana ham uzoqroqqa qaraydigan bo'lsak, yana ham uzoqroqni mo'ljallaydigan bo'lsak, keyingi 10 yillikda masalan o'zingizni qayerda ko'rasiz? Universitetlar tugagan bo'ladi, ya'ni universitet bitirilgan, kerak bo'lsa o'sha magistraturalar ham bitirilgan bo'ladi-da, ya'ni sizlar hozir 16 yoshda bo'lsanglar, 10 yildan keyin o'sha 26 yoshda bo'lasizlar. Ya'ni o'sha 26 yoshligingizda qayerda ko'rasiz o'zingizni? Ya'ni nimalar, kimlar bilan ko'rasiz? 10 yildan keyin men o'zimni IT maktabi, ya'ni eng zamonaviy, eng kuchli maktab IT school'ni ochish maqsadlarim bor va 10 yil mana shu 10 yil orasida men o'zi aytganimdek sizga MIT da o'qib kelgan bo'laman. Yoqqa borganimdan keyin men texnologiyalarda qanaqa ishlashini, biznes qanaqa yoqda ishlatish kerakligini, bilim, tajriba hammasini yig'ib O'zbekistonga olib kelib, katta bitta IT school degan maktab ochmoqchiman. Zo'r. O'tda nimalar bo'ladi? IT maktabda nimalar bo'ladi? Nimalar o'rgatiladi bolalarga? U maktab ichida, ya'ni uje Linux bilan ishlashlar bo'ladi. Bilasiz, katta anaqa u mashinalar, robotlar hammasi o'shanda yaratiladi. Ya'ni 10 yildan keyin uje ancha-muncha narsa rivojlanib ketgan bo'ladi. Uje texnologiya bo'lib ketadi. Yo'qda hamma narsamiz kuchli bo'ladi. Ya'ni tajribali ustozlar olib keltiriladi. Qurilmalar hammasi eng zamonaviylardan qo'yiladi. Amerikada qandoq bilim bo'lsa, bizda ham xuddi shunaqa bilim bo'lishini olaman. 9-sinf bolada bunaqa ulkan maqsadlarni qo'yishi va buni aniq qadamba qadam ko'ra olishi bu juda ham ajoyib narsa. Va shu bilan birgalikda o'zingizlar, masalan, o'zingizni tengdoshlaringizga, o'sha siz teng yoki sizdan ham kichkinalarga umuman nima maslahat bera olgan bo'lardingiz? Avvalambor, katta maqsad qo'yish uchun katta maqsadli odamlar bilan yurish kerak. Xo'p. Masalan, nima bilan misol keltira olasiz? Masalan, bitta sohani o'rgandingizmi va o'sha sohada ketib professional bo'lishingiz kerak. ITmi yo ingliz tilimi, matematikami, hammasini ichidan tanlab olib, o'sha sohada eng zo'ri bo'lib va u bilan dalchi ketish. Chunki u jamiyatda oddiy ishchi emas, naqarot ish beruvchi bo'lib yetishsin. Va shu narsani maslahat bergan bo'lardim, chunki biz ham mana shu targetga kelib shu narsalarni o'rgandik. Ushbu savolimizga yakun yasasagan bo'ladi azizlar. Demak, sizni kelgusi rejalaringizni amalga oshirishingizda va bundan ham katta muvaffaqiyatlarga erishishingizda xudo xolisa omadlar tilab qolamiz. Azizlar, ushbu target tadqiqoti loyihamizni kuzatishda davom eting va keyingi sonlarda siz bilan ko'rishguncha salomat bo'ling.